mesela maksat var o zaman hareket var, hareket var. Mesela iştiyak var mı? Tamam baş uyku xalaq. Uyku har qachon xalaqit bersa boyagi gapni ayting o'zingiz rostda. Shuni oynaga qarang, u Steve Jobs bekarga Steve Jobs bo'lmaganda, o'shani eng esda qolgan narsasi nima? Har kuni ertalab oynaga qarardim, o'zimga aytardim dedi. Agar bugun oxir kuning bo'lganda qanday yashaysan dedi. Shu savolni o'zingizga berish kerak. O'zi aslida musulmon odam Steve Jobsdan ko'proq berish kerak bu savol. Cha oyna topolmaysiz, kameranga bossangiz bunday oldinga qaratib qo'yib, o'zingizga qarab ayting, rostmi? Dangasalik qachon bo'ladi? Qiladigan ishingiz yo'q bo'lmaganda, yo qiladigan ishingiz muhim deb hisoblamasangiz. O'shanda dangasalik bo'ladi. Qiladigan ishingizni sevmasangiz, uchinchisi ham bor ekan, sevmasangiz. Utba ibn G'ulom degan bir vali zot o'tgan. Agar adashmayotgan bo'lsam, o'sha kishini hayotida kelgan bu voqea. Kechqurun dedi. Bir ayol yaxshi ko'rardiki, devorda u tomonda ayol, bu tomonida Utba suhbatlashib turardi. Ko'ziga qarab shu qadar mahliyo bo'lib turib, vaqt o'tganini sezmagan dedi. Va azon aytib qoldi. Azon aytganda tomonga aytdimi yo xotinga aytdimi deb savol beradi. Haligi ayol itob qilib tanqid qiladiki, ey falonchi, senga nima bo'ldiki? Xotinga namoz azon aytdimi, bomdatgan bilmay qopsan. Deydi-da. O'shanda birdan hali aperkot dedim, pasinki uradigan zarba. O'shanday o'ziga bir kelib qoladi-da, tavba qilib shu ketadi, boshqa hech qaytib kelmagan dedi. Einsteindan so'rashganda nisbiylik nazariyasini tushuntirib bering dedi. Nisbiylik nazariyasi shunday narsaki dedi. Vaqt o'tishini misol uchun oladigan bo'lsak, agar sen yaxshi ko'rgan qizni oldida o'tirib yoki farqi yaxshi ko'rgan insoningni oldida o'tirib soatlab suhbat qilsang ham vaqt o'tganini bilmaysan dedi. Lekin qizigan yog' solingan tovon ustida o'tirsang dedi. Har bir sekunding dedi asrlarga tatiy dedi. O'sha nisbiylik nazariyasi tushuntirgan vaqt. Tushunyapsizmi? Siz qachonki dangasalik qilyapsiz, qachonki har dam xayollik qilyapsiz, qachonki e'tiborsizlik qilyapsiz, bilingki, ayni hozir qilayotgan ishingizni yo sevmaysiz, yo muhim deb bilmaysiz. Agar yaxshi ko'rganingizda vaqt, sharoit, hech narsa sizni to'xtatib qola olmaydi. Misol aytaman. Kecha Business Quadrant Women ayollar loyihasini yakunlash darsi bo'ldi-da, taqdirlash marosimi. Bir ayol turdi-da, savolim bor dedi. Ha. Yuksalish loyihalariga farzandim boryapti dedi. Bitta muammo shu kechalari kitob o'qib chiqyapti. Men bolam sog'ligidan xavotirdaman. Bolam o'smay qolasan, kitob o'qima deb aytayapman, lekin gapimga kirmayapti. Shuni nima qilsak bo'ladi dedi. Men aytdim, siz onasiz, to'g'ri tushunaman, lekin sizni bolangiz kechalari bilan kitob o'qib chiqqani sizni xavotirga solyaptimi desam, ha. Unda dedim, eshiting. Bolasi kechasi bilan endi kitob kitob bo'lsangiz ofset qog'ozga chiqadi, ko'pincha oq yoki sarg'ish bo'ladi gazetni agar bo'lsa va u ko'z unchalik olmaydi. Kechalari bilan ko'zi qizarib PUBG o'ynab chiqadigan odamlar bor yoki bolalar bor, qizlar bor. O'shani onasi bo'lmaganingizga shukr qilib turing hozircha desam, bittasi mana men o'sha ayol deb pastdan. Men gapiray dedi-da. Aytdi-da rostda. Ya'ni qarang. Kimdir PUBG o'ynab ertalabgacha ko'zi qizarib, vaqt o'tganini bilmay haligi nima zaryad tugagandan keyin ular bilasizmi qanaqa o'tiradi? Tiqib oladi, shu pastda o'tiradi shunaqa. Hamma mazza uxlab yotganda PUBG o'ynab o'tiradi shunaqasiga. Ya'ni sharoit uni to'xtatib qola olmayapti-ku. Kech bo'lganini to'xtatib qola olmayapti, uni charchaganini to'xtatib qola olmayapti-ku. Nimaga u o'zida kuch topyapti, energiya topyapti, shu ishni qilyapti ertalabgacha? Sababi u ishini sevadi. U ishga mukkasidan ketgan. Tushunyapsizmi? Unga farqi yo'q. Uy yonib ketadimi, boshqa bo'lib ketadi, yer qimirlaydi, o'ynayveradi. Ya'ni siz biror ish qilmoqchimisiz, shu qoida. Mukkasidan keting. Mukkasidan keting. Yaxshi ko'ring. Sevmaguningizgacha, qattiq o'sha narsa bilan bog'lanib qolmaguningizgacha siz o'sha ishda natija ko'rsata olmaysiz.
Tushunyapsizmi? Siz endi o'sha ishni to'g'risini tanlang. İşte doğru bacarış var, doğru işte kılış var da. İkilası yıkılmazsa. Siz doğru işte kılın. Doğru işte kılın. Şahit, gebler.